Zo'r. Azizlar, bizda battle, demak bu battle barcha Bo'stonliq tumanida tug'ilgan 2013-yildagi bolalarga farqi yo'q. Sport maktabida shug'ullanadimi, mahallada o'zi uchun futbol bilan mashg'ul bo'lgan bolami, xuddi hozirgi bolamiz bajargan mashqlarni yoki undan ham yaxshiroq bajarib bersanglar, Gazalkent Junior jamoasidan sizlarga esdalik sovg'asi bor. Uning uchun siz nima qilasiz? Aynan o'sha mashqlarni yoki o'zingiz bilgan boshqa mashqlarni undan-da chiroyli tarzda bajarib, o'zingizni Instagram sahifangizga, storiyangizga joylab, bizlarni отметка qilib qo'yasizlar. Bizlarni Gazalkent Junior hamda shaxsiy akkauntimni отметка qilasizlar. Biz sizlarni qilgan mashqqa qarab, baholab, ichida eng zo'rini tanlab, esdalik sovg'asini albatta egasiga topshiramiz.